Ozmaroq qisirga smetalga qiziqaman, undan keyin qolgan videolar hammasini sekin kuzatib boraverasiz o'tkazmasdan. Bu bo'g'ozmas ekanmi? Boshqa ish qiling. Boshqa ish qiling. A, bo'ldi aka, uzr. Endi molni ko'rayotirdik, xolos, xafa bo'lmang. A, bo'ldi, xo'p. Boshqa ish qilaylik ekan, ketdik bu yerdan biz endi. Aka bular Qozog'istondan kelganmi yo boshqa ekan? Rossiya. Rossiya deyapti. Kaniga endi qancha sotib yapsak, har xil bo'lib turibdi deyishdi. Hozir sizga mana mana shularni ichidan mana uni olishdi hozir. 8 million deyishdi, 83 deyishdi. Hozir sotgan akalardan so'rasam 8 million 300 ga sotdik deyishdi mana. 5 million 200 dan ikkalasini 10 million 400 mingga olishibdi. Qancha 74? 7 million 400 bo'libdi. Necha oylik ekan? Juda yoshga o'xshaydi. 5 oylikka to'lmagan. 5 oylikka to'lmagan ekan, zo'r. 638 kg chiqdi. 638 kg. Trik vazniga chiqdi. Puliga qiziqamiz. Bo'g'ozmas ekan bu. Sog'da sigir ekan, smentalda ana. 12,5 millionga olishibdi. Bu yog'i mana ena bola sigirlar. Sog'dilaridan. Bu yerda mana molni qarang. Sutini qarang, buni sutini idishini. Nestle kompaniyasi yo'q bu. Idishini qarang bu molni sutini. O'smay turgan aka molni ko'rsatib qo'yaylik. Nojon bolasi bilan qarang turishini. Bu toshni 20 litrdan oshiq sut berish aniq. Endi egalari qancha deydi bilmadim. Hozir toshnisini surishtirib ko'raman aniq. Bozorimizga otlar ham chiqib qoldi. Otmasi to'ylar. To'ylar, toychoqlar hammasidan bor ekan. Mana yoshlardan 6 ta ekan bu yerda jamisi. Mana do'stlar, yem xashaklar narxini ham ko'rsating deyapti o'zlaring. Yem xashaklar narxidan ham hozir ko'rsatamiz. Namangan shahar, Samarqand savxozi o'zida bular. Beda qo'yalar bor, hammasidan bor. Bog'li makkalardan, somondan, bu yoqlarda o'tlar har xildan bor. Hozir so'rab aytaman. Qaysi biri qancha nech pul bo'lyapti? Kim? Hammaga salom do'stlar. Sizlar bilan men Islom Jurayev. Siz YouTube'dagi YouTube's kanalni tomosha qilmoqdasiz. Do'stlar, bugun 3-noyabr sanasi 2019-yil mana haftaning yakshanba kuni biz sizlar bilan do'stlar Namangan shahar Samarqand savxoz mol bozoridamiz. Do'stlar, mol bozorida syomka qilib chiqib oldim, ochig'i. Aylanib novvozcha katta kichkina hammasidan oldik. Sog'di sigirlar zo'rlardan chiqdi. Ulardan ham oldik, sut ko'plardan ham. Mana hozir chiqib ketadiganda bu yerda qisir adashmasam smental zotli molimiz bor ekan. Xullas, videolarimizni ko'rib borayotgan bo'lsangiz albatta like bosing, esingizdan chiqmasin. Dollar kursi emas, 942 ming so'm atrofida, 42 ming so'm qanchadir? Kecha kuni bankda turuvdi. Shunaqa. Video yoqsa like bosib, kanalga obuna bo'lish esingizdan chiqmasin. Hozir mana qisirga, smentalga qiziqaman, undan keyin qolgan videolar hammasini sekin kuzatib boraverasiz o'tkazmasdan. Bu bo'g'ozmas ekanmi? Nech pul so'rashdasiz-da? Boshqa ish qiling. Boshqa ish qiling. A, bo'ldi aka, uzr. Endi molni ko'rayotirdik, xolos, xafa bo'lmang. A, bo'ldi, xo'p. Boshqa ish qilaylik ekan, ketdik bu yerdan biz endi. Novosilar sotishyapti, asosan shu Qozog'istondan keltirilayotgan bular. Rossiya bu yoqdan olib kelyapmiz deyishyapti. Endi asosan bularni men Qozog'istondan kelayotganini bilaman to'g'risi. Bu yerda hozir kattaroq variantlar ekan. 8 million kam bor deyishyapti. Hozir kattasidan edi 83 ga sotishibdi. Hozir uni ham ko'rsatib qo'yaman. Shularni sherik ekan, ichidan chiqqan kattaroq. 83 ga 8 million 300 ga sotishibdi. Bular hammasi bo'sh qo'yib yuborishgan. Qaysidir birini shoxi bor, qaysi birini shoxi yo'q. Aka bular Qozog'istondan kelganmi yo boshqa ekan? Rossiya. Rossiya deyapti. R
Rossiya davlatidan olib kelishyapti mana. Sotilayotganiga endi qancha sotilyapsa, har xil bo'lib turibdi deyishdi. Hozir sizga mana mana shularni ichida mana uni olishdi hozir. 8 million deyishdi, 83 deyishdi. Hozir sotgan akalardan so'rasam 8 million 300 ga sotdik deyishdi mana. Buni 83 ga, 8 million 300 ga sotishibdi. Buni olishibdi. Qancha bo'pti? 5 million 200 bo'pti. 5 million 200 ga onasini olib, sal kichikroq. Nishvildan bo'ldi bular? Ha? 52. 5 million 200 dan bo'pti hozir. Bitta qora, bitta mana qasdan olishibdi. Qorasini boylab olsin. Uni ham ko'rsatamiz. Qolgan sheriklari 7 million kam bor deyishyapti. Mana bu qorasi ham. Besh million ikkisidan ikkalasini 10 million 400 mingga olishibdi. Endi boshqasidan mana bu yerda ikkita chiroylisi turibdi. Qop-qora qop-qora ikkita Hasan Husanlar. Bular ham zo'r, o'zimizda Jaydarning zotdorlar ekan. Bu ham qirg'iz parvoz o'xshaydi. Usta xonim, nech puldan so'rashdi bularni? 12 million. Jupiga 12. Hozirgi 5 million 200 dan olingandan gavdalari katta bularni. Sal kattaroq ekan. 12 ga berishmayapti ekan. Ha, bular orqasi mana ular hozirgilardan ham keng zotdor deganlar. Onasi ham semiz ekan. 6 million so'mdan ularni sotishmayapti ekan bir jipni o'zchamizda. Qancha 74? 7 million 400 bo'pti. Necha oylik ekan? Juda yoshga o'xshaydi. 5 oylikka to'lmagan. 5 oylikka to'lmagan. 5 oylikka to'lmagan ekan, zo'r. Katta ekan, semiz. Enasidan o'zi ham endi ajratdi shekilli. Sizgami? Ketilib bo'lgan. Enasidan hozir ajradimi? O'zingiz oxiri. 74 ga olishibdi, 7 million 400 ga rostdan. Ovozchan sifati bor ekanda qarang. Mana 6 millionliklar. Narigi shu 8 millionligi. Pulingizga yarashasini tanlab-tanlab olaverar ekansizlar. Sakkiz million 300 ga agar buni olishgan bo'lsa, undan ko'ra hozir 7 million 400 lik ancha yaxshi deyim. Bildim men. Ana uni sifatini olaman. Bo'ldi, nech pulga endi bular?
tanış ekim çakır polladı o düşünce kovardı bana şu yaptırışken ekim. Neçe öyle gidiyorsunuz? 5 oydan ötken o vasıca. Şoklar yam hala kotma gibi bir şeydi ya, yokatıp kaptın sen. Yakışı lakin zor. Kaçı soru yapsız? 6 milyon yam mı? 6 milyon kendim var. Kendim var. 3 milyon gibi var orası. 5 milyon değil, 4 milyon 8 gibi bir mi yam? 4 milyon 8 gibi bir mi yapsın? 4 milyon 8 gibi bir işim etken olsa? Değil mi? Yakışlar savdalası bir orası. Yok. Ha. 5 gibi bir de. Ya astedir savdalısı. Hasta edir sağda gelen vermeyeyim ben de bu koyu şahdır. 5 kez olsa veremem de yaptılar. 4 milyon 8 kez vermedik. 5 milyon. Nakları açıp getirip de köçetler gibi de. Bana öyle satılıp değil mi? Usta size mi aslında? Aldığınız satı yaşı mı? Sotesi mi? Kaçı soru açtı? Biz Tomoşa'da kızıkı bir naklarını görüyordunuz. Hani kogeller gelip bir bozarlı görsetelim zaki. İkilesi yani Hasan Hüseyin. Bunlar hali ki parodası ne miydi? Germans kişi. Germans kişi. Enes Tokol bu oladık. O şundan mı? Süt veredik yani de sütü yem yakışı veredik ulan. O şey rengi hediye yaptı da kaçı nasıl uğraştı sütü bulardı o adı? 10 milyon. 200 bin kem, 200 bin kem 10 milyon cübünü uğraştı. 5 milyon, 4 milyon 900'de. O cazman soğudu, bir mi yapsın da nak. Başta kalsın ki bir mi yaptılar ki Girmanski, Şvetler. Ora orada çıkıp buladı, sütü yem yakışı bulardı mollardı. Hakemen hop çıkışken iken satış yaptık ki. Hala satış mı yaptı? 4 milyon 900'den 9 milyon 800'ge ikilesini cüpüge savda kılışıptı. Ne iç pül boptu bu hake? Yok adam bu mali turdan. Kança ketti? Ha? Akımın oku! Açmayalım. Akımın oku! Maroni 7 milyon turuyoruz. Nergis 50 tur yarım yaptı. Niye mağazmanı boylap koyuştu? 70 tur. 7 milyon tur. 50 tur yarım deyişen. Ha? 5 milyon tur 50 gibi eşittim mi? Yo, bilmadım. Hozir mana uni ham egasini aniq bilmadim, lekin odam bir kishi 50 tur yarim deb aytyapti. Buni ham narxini aniq ma'lumotmas bilmadim to'g'risi. Ha, o'zi arziydi. Arziydimi? Men o narxlar sal oshib qolganiga aytamiz-da. 50 tur yarim bu. Arzon emasmi deyapman, xolos 50 tur yarim. 50 tur yarimga arzon bo'libdimi-kin deyman, xolos. Vah, hoş. Tamam, boşlarını, katta elini karay. Vah, Manus 70 tur bo'pti. Nargisini 50 tur yarım deyişap. Ha, birinci bo'lib Buqala bozoridamiz. Mana novoschamizni hozir olishibdi. 62, 6 milyon 200 ga bo'pti. Bu Angusga ham o'xshab ketadi. Zoti zo'r ekan. 6 milyon 200 ga olishib turdi. Sigirlarni olib kirishyapti. Ha, onasi ham yoshroq ekan, chiroyli ekan, semiz ekan. Hali chiq chiqarmagan o'xshaydi, hozir so'rab bilamiz. Necha pulga boryapti? Nima bo'lyapti? Novozcha. Kichkina bo'lgani bilan bo'yi past ekan, uzun ekan. Gabaridi ancha semiz ekan. Semirib qoldi. Ama yok, joyda. Xullas buni ham hozir qassob bilan go'shga gaplashgan. Toshni bu. Boqadigan kam bo'lsa kerak bunaqasini. Dalish yana yemlaydiganlar ham bo'ladi. Unaqasi kamga o'xshaydi. Ha, egalar telefonda gaplashib olsin. 9 milyon so'rashib bermayapsiz. Hali chiqarganmi, chiqmaganmi? Chiqarganmi? Chiqargan ekan 2 yosh bo'lib qoldi-da. Qiziqchi tortib ko'rmadingizmi, ehtiyot? 40 vazmiga tortib ko'rishmadim. 9 million so'mga novozchani pul so'rab berishyapti ekan, sotishmayapti ekan. 9 millionlik novoz. Bu yoqda mana kattaroq bir bitta kattasi. Bu ancha katta ekan. Nechpiga bordi usta? Ha?
Ya bizki tomoshaga qiziqishganda. Ha? 12 dan o'tib bermayapsiz. Treyga tortib ko'rmadinglarmi? 12 milliondan o'tyapti ekan. 12 million aniq so'ralgani bo'ldi-da. Mana shunday katta navosimiz 12 million so'mga so'rashyapti ekan. Narigi 9 millionlik. Endi yonidagini ko'ramiz. Yonidagi ham shved paroda ekan u. Bundalaroq, nargisi ham bundalaroq. Nech pulga bordi aka? Taroziga-mi? Nech pulda? 24 mingdan qo'yib bermadingiz. Живой весiga 24 tortib bermadingiz. Ehtiyot, kilosini tortib ko'rmadingizmi? Trik vazniga 24 ming so'mdan tortib bering deb so'rashyapti ekan bunisini. 1 kilosini. Go'sht berish foiziga qarab 24 ming, 22 ming, 23 ming so'rashadi-da. Nikat qaravi. Nech pulga bordi aka? 9.5 ga bermayapti. Buni bo'yi sal balandroq ekan bunga nisbatan. Lekin sal og'irroq ekan. Yani yemlash kerak ekan, jichcha. Jichcha yem berish kerak ekan yana. Osa ves oladigan paytiga kelibdi. Endi ko'pchilikda to'g'risi gap imkoniyat kamroq bo'ladi. Yem bergani ham, oqqani ham bir kunda chunki 20 minglik, 25 minglik yemaydi-da. O'shunaqa yem yemasa privesni qo'shmaydi. 900 grammgacha yaxshi zo'r bo'lsa 1 kilogacha ves olaveradi kuniga. Agar shunaqa qilib 25 minglik yem berib tursangiz 9.5 million so'rashyapti. Tishini ishda ekan. Ko'rmading? Kurak chiqmadi. Hali bo'zak ekanda kurak chiqmadi. 2 yoshga borib bormagandan ovoz ekan. Mana yana ham kattaroq. Ovozi rangi qop-qora tip-tiniq ekan, lekin yuvosh ekan, odamga endamas ekan. Hozir 13 million so'mga berishmayapti katta semizini. Bo'yi hozirgidan sal tikroq ekan, qo'l taraflari ham tikroq turibdi. Nisbatan qaraganda 13 million so'mga berishmayapti ovoz. Orqalari ham kengroq ekan. 13 million. Ko'chi bor ekan. 13 millionga so'rayapti. Ha, hozir mana o'sha jivoyiga berildi, 9.5 million savdo qilingan mana siz. 9.5 ga bunisini berishmayapti. Nech pul bo'pti bu? 83. Assalomu alaykum. 8 million 350 bo'pti navoz. Mana unda kichikroqni 87 savdo qilishyapti. Targ'il ekan. 87. Xunojim 87 bo'ldi ko'rsatishi. Nech pul bo'pti aka bu? 50 ming kam qancha? 7 million 50 ming bo'ldi deyishyapti. Ya mana kattani hozir tarozga qo'yishdi. 638 kilo chiqdi. Yo'qsa bo'ydor navoz ekan 638 kilo. Trik vazniga chiqdi hozir. Puliga qiziqamiz. 640 kilo, 38 kilo, 638 kilo chiqdi. 15 million so'mga savdo qilib so'rashyapti, berishmayapti. Bo'ylari baland bo'ydor ekan. Yuvosh ekan, bir kishi ushlab turaveryapti, katta ekan-da. Sho'x navosi juda chatoq bo'ladi. Bir kishi ushlab turar ekan. Kuchi yetsa bo'ldi, navos tortib ketmasa. Lekin odamsizmas ekan. Bog'odingizmi yo savdo? Olganmiz. Olganmiz. Bu yerda hozir jupiga savdo qilishyaptigan narigini. Mana uni 7 million 676 savdo qilishibdi, berishmadi deyishar. 76 ga. 8.5 million kam bor deyishar. 7 million 600 ga. Buni o'zchamizni
sotishmayapti. Bu yoqda 15 million 100 ozni naqd savdo qilishyapti. Mana bittasi bo'lsa, buni sherigi xunojin ekan. Ana qo'llarini siltib, barakani so'rashyapti. Bering aka, baraka topaylik deyishib. $8 million deydigan bo'lsangiz, narigi xunojinda $6 million 100 qilayotgan bo'ladi-da. Hozirda bor baraka deb berib yuborishdi. Mana xunojinchasi sherga ekan. 15 million 100 ga berib yuborlar. 200 ga? Ha, 15 million 200 ga berishibdi, 100 ming qo'shib berishibdi. Xunojim bilan ashyo hozir ko'rgan ovozlarimizni ikkalasini sotib yuborishdi. Xunojimcha ham yaxshi ekan, semiz. Bog'aman deganlardan. Bo'ylari cho'zilib katta bo'lib qolgan, lekin sal ozg'inroq. Yemga tashlaydigan variantlardan bittasi. Hozir qiziqib ko'rardi. Usta qanchaga bordi? Nechmi so'rashdi? 83,5. 83,5 bermayapsizmi? Tishi qanaqa ekan? Tishi bo'zar hali. Tish chiqarmagan. Hali 2 yosh bo'lmagan bo'zak ekan. 83,5, 8 million 350 ming pul berishyapti ekan mana shu novosimizga. Bo'yi baland, hamma yog'i joyida, boqsa tashlay, o'sha yemlagan tashlaydigan, lekin bunaqalari ham qimmat bo'lyapti, ko'ryapsiz. Buni ham savdo qilib so'rab turishdi. Qancha so'rashadi? 6 million 200 ming. 62 6 million 200 ming so'mga so'rayapti. 50 ming qo'shib berishyapti yana. Altı bile 250'lik de savda kutu sonra şey yaptı. Hala kureşçi çıkarmayken boza geken. Dişlerini yan korsetip koy şey. Bir yılda çıkarar gen hali yana kurey. O yana bakış gereği. 2 yılda çıkarar da çişi. Katış. Altmış dokuz. 6 milyon 900 ge sonra şimdi bir erişim yaptı bunu. 69 sonra şey yaptı. Hazır. Evet, olur. Küçük rağın avuz çağınızda. Bitta bor ekan. Shoxlari yo'q, bir boshqacha ekan. Qarang, ovozchi oddiy jaydar o'zimizniki. Salkam 4 million pul berishyapti ekan. 4 millionga yetmagan savdo bo'lyapti ekan. Sotishmayapti ekan. 5 million kam bor deb turishibdi. Demak, 38 shunaqa so'rashibdi-da. Qancha 38 ga bordi? 38 ga 3 million 800 ga bordi deyshyapti. Kichikroq ovozchi. Buni oldida mana uni sherigi bor ekan. Bundan ko'ra ancha tetikroq manas. Shoxlari ham chiqdi, shved boradi, semizroq ham ekan. Qancha so'rashdingiz? 4.5 ga bermayapsiz. 4.5 ga berishmayapti buni. Nesti, Ovozchan 4 million 500 ga berishma. Enesi bilanmi deb qo'ydi. 4.5 million. Mana uni ham 4.5 million berasizmi deb turishibdi. Hozir egalaridan so'rab ko'raylikchi, qanchaga bor ekan bu? 4.5 millionga hazillashmay pon olaman deyishdi. Ha, mana naqasiga keng ekanda navos uzunligi ham yaxshi, lekin hali orqasidan ko'radigan bo'lsak, orqasi ham yaxshi ekan. 4.5 million arzon albatta. Egasidan so'rab ko'ring.
yosh buzakcha ekan, bir yoshdan o'tgan bo'lar. Qay, voqamidingiz necha oylik bo'lib qoldi sizda? Yo'q, oktyabrda tug'ilgan. Oktyabrda tug'ilgan. Bir yoshdan o'tdi-da. Ay, yoshga to'lmagan. Oktyabrda tug'ilgan. So'raganlar ham hozir orqaga so'rayapti, bozor bo'lyapti, bo'lyapti deyishdi. Aniqini so'rasak 4 million 800 gacha bor. Aqlar Ruston bo'lgan. Hozir 4.5 million savdo qilib pul so'rab turdi. Ana va hikmat. Mana yana boqqa deganlarini. Bo'laveradi. Nechpulga bordingiz endi? 5.5 ga? 5.5 millionga berishmayapti hozircha. 5.5 millionlikni hozircha. Kichkina bo'lsa buni kattalarni manaqa terib bo'ylab qo'yishgan. O necha oylik ekan? Savdomi yozda boqqanmidingiz? Savdogarchilikmi yo boqqanmisiz? Yo, savdogar. Savdogarchilik. Nech pul bo'ldi? Lotereyada o'lgan. Savdogarchilik ekan. Ha, yo'q, har safar yangilaymiz-da, bugungi narxlar oshadi-ku masalan. Qarta bo'ladi. 5.5 million so'mga olishibdi, 7 oylik bo'g'oz ekan birinchisiga mana do'stlar. Orqalari ham keng, sog'imlari ham katta-katta ekan. Ko'rinib turibdi, juda chiroyli ekan. 5.5 million so'mga olishibdi. Yaxshi. Buyurib nasib qilsin. Bo'g'ozidan bu. Hozir nariyoqda bir ikkita yana bor. Ko'ramiz. Mana kattaroq semental bor ekan, semental. Nech pulga ketdi bu? 11.5. Bo'g'ozmas ekan bu. Sog'da sigir ekan, sementalda ana. 12.5 millionga olishibdi. Katta. Qanaqadir 500 ga. Bu yoqda olalar bor ekan, ularning egalarini topa olmayapman. Bu vaqt sotildimi bu bilmadim. Sotildimi bu bilmadim. Bu bo'ldi. Mana yosh bo'g'ozlarda. Birinchisiga bo'g'oz. Boshqatami yondashmasa. O'zi ham ancha qonnalari ham katta bo'lib qoldi. Necha oylik bo'lib qoldi? Bilmayman. Yaqin orada tug'ilgan shekilli. Qanchaga so'rashibdi? 6.600. 6.600. Birinchisiga? Ikkinchisimi? Ikkinchisiga ekan 6.600 ga berishmayapti ekan. Bo'g'oz bo'g'oziga qorni ancha katta bo'lib qoldi. Endi bir oyda обязательно bir oy og'ib-og'ib tug'ib qolsa kerak deb o'ylayapman men. Bu albatta meni fikrim. Egasi bilmayman deyishdi, necha oylik bo'lgan desak. Boshqa bo'g'ozlardan qaraychi. Shved paroda. Necha oylik bo'g'oz ekan usta? 8 oylik bo'lgan. 8 oylik bor. Birinchisiga? Ha. 7 oy, 8 oy. Qancha so'rashdi endi? 5. 5? 5 ga bermayapsiz. 5 million so'rashdi mana. 5 millionga berishmayapti ekan. Bo'g'ozda. Suvchalikda yaqinda ana suvchalik bank sana turgan o'zim o'tkandan 15 million qilib qo'pqoq qildi. 5 million so'ralayotgan. Bo'g'ozimiz svet paroda yaxshi ekan.
Nechinchisiga bo'g'azi usta? Endi kura chiqardi. Birinchisi. 2 yosh, endi 2 yosh bo'lyapti ekan-da. Qancha so'rash, nechalik bo'g'oz? 10 kunlik ekan, 8 oylik. Olxonada men ich boraman-da. Bir oy nari berdi, tug'ar ekan-da. Oo, savdo qilishdi. Qancha so'rash dedingiz? Qanchaga bordi? Qancha so'rash dedi? 6 gacha naqd bordi, bermayapsiz. 5.5 6, nargisana 5.5 millionlik. Ya, kur obir. Beş yarım milyon, altı milyon geçe savda bulup durup diye köşen orası da. Bu akış gibi ilişkiler bu. Haa. Bu yoğumanın yine böyle sigirli. Sağdılarından. Bir yerde bana moğollu karayın. Ooo. Sütünü karayın bunun sütünü, ilişini. Nestle kompaniyasi yo'q bu, sut ko'p ekan. Zo'r ekan bolasi. Novozcha ola ekan. Faqat qora ola bo'lib qoldi-da. Ishi ham 6 ta ekan, yaxshi. Edishini qarang bu molni sutini. O'smay turing aka, molni ko'rsatib qo'yaylik. Mana haqiqiy sut beradigan mol. 14 million rasman savdoga hozir berishmayapti. Balandroq qilib bilmadingiz? Xo'p, ayo, xo'p. Qancha sut berdi bu? 20 litr. 20 litr sutkasiga sut beradi. Vo, vo, vo. Sigirda savdo qilishyapti. Sekin 13 million bering, 13.5 million beray deb endi odamlar kelib, hozir mana boshdan ham savdo qilishyapti. 20 litr suti bor. Katta yaxshi sigir ekan. Sutiligi haqiqatan ko'p ekan mol oldi. Chiroyli mol ekan. Xuddi shu yerda mana Goldsteinga o'xshayapti bu. Goldstein zotli firma moli. Bu Goldstein qancha bo'ldi? Qancha so'rashyapti? 15 kam bor deyshyapti. Bolasi yo'qroq deydi. Bolasi ham bormi? Bolasi bilan baho bo'lsa-chi, baho bo'lmasa. Bolasi qani? Xunojimi, novosmi? Bolasi bo'ydi. Bu qamida? Nechmi so'rashdi? Bolasi bilan. 15 million shunaqa so'rashdi. 15 million. Kattan bolasi? Nechchi oyli yo kattamidanchi? Mashi bu ya? Ha, bolasi kattaroq ekanda o'shanga 15 million, ena bola 15 milliongacha bor deyshyapti. Hozir ham suti bor ekan. Qancha sut beradi hozir? 20-25 litr. Hozir? 2 mahal. 2 mahal sog'ilar ekan 20-25 litr sut beradi deyshyapti. Goldstein. Olaz ne olmaz eken de başka yere gittik bak. Olaz ne karen. Sütüge köprülerden bu yan. Ağzı 15 milyon 500 gibi aldık de işte bunu. Olama aldı sütüge buladı. Hakkı ki. Kınacın eken bolaz. Hozir men Rosmana yana savdosini qiziqib ko'raman. Qanchaga olishga? Lekin sigir haqiqatan zo'r endi ekan. Masha deganda mo deydigan mollardan zotdor mana, orqalari keng. Sigirdan.
Xonajon bolasi bilan qarang turishini. Bu toshni 20 litrdan oshiq sut berishi aniq. Endi egalari qancha deydi bilmadim. Hozir toshnisini surishtirib ko'raman aniqini. Qo'yil mana shuni orasida orqamda savdo bo'layotir edi buni 14.5 million so'mga sotib olishdi. Sotilib ketdi endi. Olaman deb qiziqadiganlar telefon qilaman deb turgan bo'lsangiz. Sotilib ketdi. Mana uni 15 yarimga olishibdi. Aniq bo'ldi. 15 yarimligi aniq bo'ldi. Olani qarang, bu ham sog'imlari ham joyida. Konkret. Sotildi mana bu ham. Ene bola sigirdi 10,800,000 savdo qilib turishdi. Ovo sigir ham otaganda chiroyli turibdi, konkret. Suti ham to'ladi ishladi. Bolasini olsa? Xunajon, 2 kun. Xunajonmidi? Xunajon aka, 2 kurak. Birinchi bolasi? Ha, birinchi. 2 kurak buzak ekan, hali 2-chi, 3-chi tug'ishiga suti yana ko'payadi, ha, ular. Birinchi tug'ish. Hozir necha litr suti bor deysiz? 8 litr suti bor. 8 litrga, boladan tashqari 8 litr. Qilaver edi, mana prosta to'qa, 4-ta, 6-ta bo'lsin. 10,800,000 ga mana bering deb turishibdi, sotishmayapti xunojim bolasi bilan. O'shanga beraman hozir. Bolasidan tashqari 8 litr sut olaverasiz deysha. Yuvosh ekan, tushov solish shart emas ekan. Shunday sog'averadi, o'ng taraf, chap taraf yo'q. Bolasi yana yangi ekan. Hali kindiga tushmayapti-da, men novosmikin desam, hali kindiga tushmayapti bolasi yangiligidan. 3-chi kun. Endi kindiga tushadi 5-chi kunlarga. Gap yo'q. Savdolaringiz bersin aka. Ana sigir. Sut ko'plardan bu ham. Savomlarni qarang, hosil ketdi. Bolachasi ham novoscha. Novoschami? Ha, novos. Xunajon laqabli novoscha. Dedes novos. Kindagi ekan. Harakatda. Xunajon ekan. Bolasi. Enasini qarang. Idishi osilib ketgan ekan. Sevinch qani? Sevinch. Turmushga chiqib ketdi. Nechinchi bolasi edi bu? 3-chi bolasi. 3-chi bolasi. Qancha so'raldi? 91. 9,100,000 bermadingizmi? Bermadi. 9,100,000 berishmayapti. Yashang, hali bolasi mana o'sha 4 oylik, 3 oylik bo'ldi. Qancha sut beryapti? 10 litrga javob. Sutkasiga xolasangiz 2 marta, xolasangiz 3 marta sog'ib oling. 10 litrga javob degan. 3-chi bolasi. Gap yo'q. Mana navbatdagi ena bolamonlarimiz. Bolachasi necha oylik bo'lib qolibdi? Xunajon aka. 1 kun bo'ldi. Xunajon aka 21 kunlik. Enasi ham bo'ylar bo'lgani bitta shoq singan ekan. Yoshligida singan. Yoshligida. Lekin sutlari yaxshi ko'rinadi. Mol semizligi ham. Nechinchi bolasi edi? 3-chi bolasi. 3-chi bolasi. Qancha savdo bermayapti soat o'zi? 86 qilish. 8,600,000 naqd savdomi? Ha, naqd. Shataran. 8,600,000 ga bermayapsiz 3-chi bolasi. Qancha sut beradi deysiz? 10 litr. 10 litr sut beradi deysiz. Bolasi xunojin lekin. Ana sigirimiz. Xunojin bolasidan 10 litr. Tushov yo'g'a sog'diraveradi yuvosh. Bo'ldi. Mana yana chiroyli yana bola. Mollardan bittasi. O'ziga yarasha kichkina arzonroqdan bu. Yana faqat kattalarni ko'rsatyapsan deysiz. Bundaylardan mana ko'rsatib qo'yamiz endi hozir. Molimiz rangi ro'yi joyida, gavdasi kichkina bo'lgani bilan sut berishi ham, yelinlari ham, sog'imlari ham yaxshi ekan. Bolachasi novoscha ekan-a?
buqacha ekan kichkina. Bo'lajak katta buqa, hozircha buqacha. Bilmayman, necha oylik aka bolasiz? Mana 5-4 oylik. Ha, savdogarchilikda 5-4 oylik bor, lekin hozir ham deganim sut berar ekanda yaxshi ekan. 5 litr. 3 litrga garantiya berasiz, asli 5 litr. 3 litr deb berasiz. Nechinchi bolasiz edi? Tishi nechta ekan? 6-ta. 3-chi bola 6-ta tishi. Qancha so'rashdi endi? Yana 10 million. 10 million kam bor. Yo'q. Bozor qancha beryapti bugungi? Talab bo'lyapti. Endi qochib qolar ekan hali bo'lmasa ekan. Bozor qancha so'rayapti aka? Jazman rostman savdosiz. Eng past 8 so'rdi. Eng pasti. Atagi. Ha, va. Xullas, eng pastiga 8 million so'rayapti. 10 million kam bor deyapsiz. Rostman, qanchaga bermadingiz? Hozir eng past 8 so'rdi. Ha, hozir ertalabki bozor sal qimmat bo'ladi-yu. Hozir qimmat. Hozir ham o'sha yerda so'rdi. 8 million so'rayapti ekanda. Yana bolaga, novoscha bolasi bilan kichkina bolasi novoscha ekan. Sigir bozorlar. Qonajin ekan bolasi. O'zimiz joyda armonlar mana. Katta qopda endi buni bolasi xunojini. Ana ranglari qora, borasi. Bolasi zottor chiqqan ekan. Urib qo'yishgan o'xshaydi. Yo, otasi zo'r ovozga bir qiziqib qo'yilgan ekan. Sigir dozi endi danilarni bilaylikchi. Qancha suti bor deysiz aka? 10 litr. Nechinchi bolasi edi? Ikkinchisi. Bugun savdo qancha bo'ldi bozor? 8-7. Eng naq savdo 8 millionga bordi bermadingiz-a? Rost mana jazman savdo 8 millionga ham bordi. 7 million 800, 8 million. So'rab turibdi ekan. Xunojim bolachasi bilan. Bolasini urug'i yaxshi ekan da, zoti yaxshi ekan. Ikkinchi bolasi. 10 litr suti bor deyilyapti. 10 litrga bormaydi, lekin o'shunaqa deb hisoblab qo'yaverasiz. 6 litr, 7 litrga boradi desangiz bo'ladi, mol yaxshi yeb ichibsa. Mana yerda qo'ng'ir ayiqchani uchratib qoldim, qo'ng'ir ekanmi? Qo'ng'ir ayiqcha ekanda so'r ekan. Ovoz seni qarang. Ay, toychoq, toychoq. Necha oylik ekan bilmaysan? 3,5 oylik. 3,5 oylik? Necha pul so'rashyapti? Sotdingizmi, oldingizmi? Yo, sotdim. Qancha so'rashdi? 52. 5,250 bermayapsizlar. 3,5 oylik qo'ng'ir ayiqcha ekan. Ola, zo'r, zo'r ekan, qarang. Bo'ylari bilan 5 million 250 so'rashyapti ekan. Berilmayapti. 5 million 250 sotishmadi. Enasidan ajradimi deyman? Ajragan? O, oyoq va qo'llariga qarasangiz baqivat bo'ladi ekanda, bu suyak yirik. Tez o'sadi. Yana bola sigirlar. Novozcha ham xunojincha ham bolasin. Novozmi? Qancha so'rashdi? 68,5. 6,850 bermading. 7 litr suv berdi, emib ketdi. Emib qo'ydimi? Ya mayli, yotaversin, dam olsa dam olaversin. Emib qo'yibdi-da, qaramay qolsin. Mashinada yo'q, mashinada kelgan ekan. Yo, mashinadami? Ha. Mazaq qilibdi-da, bolasi o'zi qonni ichib ketibdi-yu, bolasi ko'rinib turibdi. Bir to'y qilibdi-da. Yo, shved paroda bunday ranglar yaxshi ekan-da. Ha, yaxshi. Bozorimizga otlar ham chiqib qolibdi. Otmasi to'ylar. To'ylar, to'ychoqlar hammasidan bor ekan, yoshlardan. Ha, 6 ta ekan bu yerda jamisi. Eng kattasi naryoqda yuribdi. Hammasi to'y ekan, urg'ochisi yo'q ekan. Tanlavrar ekan, sizdan deb iznapa ekan bo'yiga qarab.
Katta kichkina. U zoti qanaqa bo'lar aka? Qirg'iz. Qirg'izistondan olgansiz. Yo'qdan tushgan, ha? Qirg'izdan tushgan. Katta kichkin. Buni kichkinasi necha oylik deysiz? Bilmayman, oy. Oyini bilmayman, yo taxmini. 5-6 oy. 5-6 oy, ha? Mana ular hali 1 yoshga borib boshdi, borib bormagan ekanda masalan. O'z nechmi so'rayapsiz bularga? 5 million, 5 million. Qaysini? Bular 4 millionga yaqin. Mana bu kichkinalari 4 millionga yaqin. Nariga 5 milliondan qilishyapti, bermayapsiz. Ha. Aylantirib bir ko'rsatib kelaymi bularni? Mana yomon yigit. Ana toylarimizni katta kichkinasidan qilib terib qo'yish. Endi qancha savdo qilishdi buni? Onasini tortishyapti. Kattaroq. Ha, 5 millionni mana barakamida buni savdo qilib turishdi. Xullas qiziqqanlaringiz bo'lsa, hozir akam nomerlarni aytib o'tdi. Nechchi nomeringiz aka telefon? Nechchilik? 93. 93-lik 498 87 40. Sizda boshqalar ham bormi? Yo, faqat mashinam hozir. Mashina. Hozircha mashina. Bor, ya'ni top beraverasiz-a? Qiziqqaningiz bo'lsa, top berishavar ekan yana boshqalardan. Marhamat. Mana do'stlar, yem xashaklar narxini ham ko'rsating deyapti o'zlaring. Yem xashaklar narxidan ham hozir ko'rsatamiz. Namangan shahar Samarqand savxozi o'zida bular. Beda qo'yalar bor, hammasidan bor. Bog'li makkalardan, somondan, bu yoqlarda o'tlar har xildan bor. Hozir so'rab aytaman. Qaysi biri qancha nech pul bo'lyapti? Kimdan ekan akalar? Sizdanmi-ku? Nech pul bo'lyapti bog'i beda bir? 3000 so'm kam bor-a? Yo'q. Ko'proq olganiga qancha qilib beryapsiz? Xullas kam 3000 so'm deyishyapti bir bog' deb. Assalomu alaykum. Aka tizingiz? Ko'p ko'raman seni. Ko'rganmisiz, yaxshimi? Yashang, rahmat aka. Ha? Jeng o'tlarni ham bir ko'rsatib qo'yaylik. Somon pirschi bu maydalangani. Bular 15 mingdan. Xunajinlarni ham ko'rsatdi. Xunajinlarni bugun rosa oldim aka. Ha, bo'ldi. Bugun o'zi yarim soat oshiq video tayyorladik aka. Hammasini oldik. Yashanglar aka, rahmat. Qancha deding bu maydasi? 15 ming so'mdan mayda, ammo tayyor maydalab qo'yilgan ekan, og'ir. Nariga nima deydi? Bo'sh tuyilgan emas ekan. Ajriqchi. Ular 20 ming. 20 ming kam bor-a? Ha, 20 mingdan sotyapsiz. 20 ming, ha, kelishsa bo'ladi, hamma narsani ham kam bor. Savdo yo'q. Aytganiga hech ham olmaydi. Yashang uka, gap yo'q. Ajriqlar ko'kidan yangi pishgan hammasidan bor ekan-a, yashang. O'tlar. Voh, xo'rozlarni olib bo'ylab qo'yishibdi. Yashang, zo'r. Makkani ham tashab qo'yishdi, oldi. Xo'p, somon pirslarga qiziqay-a. Yo, xo'l makkanishidan olib oldim. Keyin buna qismda ketaveraman. Xo'l makka, bu yoqda makka qo'yalar. Tog'a, assalomu alaykum. Hormang. Makka qo'yalar nech pul bo'lyapti endi? Dumbili mana ekan bular. Nech? 2000 so'mdan. Mana unda katta-katta mana haligi siloska tayyor bo'lgan. Qotmagan dumbillari ham bor ekan. Poyamizda nechta 10 ta chiqar ekan doni. 10 ta 11 ta ekan poyalarning soni. Nari qurug'ichi? Qurug'i 1.5 ming kami bor. 1.5 ming kam bu. Bu 2 ming kam bu. Yo'q, bu 2 mingdan bo'lyapti. Ha, 2 mingdan sotyapsiz buni. Ha, yashang. Qurug'i 1.5 ming kam bor, uni doni yo'q. Lekin doni yo'q-a u quruqda. Ha, u 1200 dan sotilyapti. 1200 sotilyapti. Bucha bu haligi qamish ekan-a? Bu 15 dan sotilyapti. 15 dan. Hali quroq deydiz ekanda o'sadi. O'shani o'tlari bilan suv ajriqlari bilan qo'shib o'rib prislab qo'yishibdi. Ular 15 mingdan sotilyapti. Bu beda prislarga qiziqaylikchi. Beda prislar hech pul bo'lyapti-da? Bormang. 27 ming. Kam bor? Ha, 20. Kelishamiz-da, ha? Ha, shunaqa. Bu yangi o'rilganimi? Yaxshi, eslari bor. Quruq ozgina, bu yangi variant ekan. Yangi, hozir olib siraz berib o'tinglar. Quruqdan ham bor aslida. 27 ming kam bo'l, qancha sotyapsiz usta?
28 deb 27 ko'proq olganga 26 qilib beryapmiz. Ha, 100 ta 200 ta olganlarga o'sha 10 tadan ko'p bo'lsa ozatib boraveramiz. Ha, bu yaxshi. Xaridor optimaliga qarab. Ha, shunday. Ha, bo'laveradi, yashang. Alayda yer yong'oq qo'yib qo'ya. Bu kuzgisimi yozgisimi, tog'a? Ota? Bu hali bitta esmoni barqli ekanda, yam yaxshi. Haligi oppoq chiqqanrog'i, u yozgi kuzgi bo'ladi. Kuzgi bo'ladi. Bular kuzgi, ha? Yashnab turgan kuzgi. Nech pul sotilyapti? 25 ming sotilyapti. Endi gap yo'q, yashangda. Bular o'sha 80 90 ga tuyuladi. 80, ha? 80. Bedapros bu katta ekan, ha? Bu uzunroq ekan, 1 metr ekan bu. 1 metrlar bular qancha? 28 ming. Uzunroqlari 28 ming. Yana endi moshpirs qoldi, moshpirs. Ya, moshpirsni biling bir. Ha, u ajriqlaydi bilaylik endi. Mana. Ajriq tozasi ekan. 1 metr manulari. Ha, bu 90, bu 1 metr, 1 metr ekan, uzun ekan. Toza ajriq. Nech pul, tog'a? 25 ming. Va, og'irligini qarang. 30 ming ekan. Bunisi 25 ming, 90 ligi. Bu kuzgi ekan-a? Ha, bu mana o'zi sal pishgan-a, yoz issig'ida pishib, yanchib presslab qo'yishgan ekan. Mana o'zi yaqin orada qilingan ekan. 25 ming so'm, 30 ming so'm bunisi. Somon press nech pul bo'ldi sizda? 25 ming sotib bo'ldi. Sotib oldingiz. Bu 1 20 uzun ekan. 1 10, 1 20, o'sha hali eng katta standart bo'yicha 1 20 tuyuladi o'shandan ekan. O'tlar aralash ekan, ha. Yaxshi. Bu kes o'rgan. Kes maydala bo'radi. Kes o'rgandimi? Ha. Maydaroq ekan-da haligi. Rosa keyin maydalash ham shart emas. Ey, yashanglar, rahmat. Mosh qo'yamizchi aka endi. 18 ming. Bu hozir kuzgisimi? Kuzgisi. Kuzgisi. Yangi hali qilgan 18 ming so'm mosh qo'yalar. Mosh qo'ya bu 80 90 1. 1 bu ham. Uzun ekan-da, ba'zilar sal kaltaroq chiqadi. O'shaning uchun puliga ham e'tibor beringlar. Xullas, shunaqa gaplar do'stlar. Menimcha bo'ladi. Semichkani pucha qo'yganmi? Qo'yam yeydi, molam yeydi. Molam yuradimi? Asosan qo'ygan bo'lsa, nechi pul? 35 ming. Qopi. Nechi kilo chiqadi? Bir qopidan nechi kilo? 30, ya bo'ldi. Hozir qaytaman o'zi. Ya taxminan narxini aytib qo'ysang bo'ldi. Bu. Yo, mayli, chaqirmay qo'yaver, ish qilishaversin. Hozir so'rab olamiz. Kep qolishadi. Bu somon maydalaydi degan ekan, ha? Somon bo'l beda qo'yib, deb o'ynasan maydalaydi. Nech pul bu apparatimiz, aka? 1.5 million. 1.5 million kam bo'l. Motor necha? Rozetka 220 ga? 220 ga. 220 ga ishlaydi motor. Bu yerda mana eshigi bor ekan. Ichiga solsa maydalaganini o'zi u tagidan chiqazaveradi. Tepasidan solinaveradi. Yashang. 1 million kam bor deysiz. Mana uzumniki. Uzumdan chiqadigan arq. Qanchadan sotyapsizlar, jiyanlar? Yashanglar. 1200 so'm 1 kilosi. Endi bu yoqda chuliqlarimiz. Paxtadan chiqqanlari. Nech pulliklar bular, tog'a manas? Bu 1800 so'm. 1800 so'm kilosiga. Kilosiga. Manaschi. Bu 1.5 ming. Bu 1.5 ming. Shunday ekan. Bu ulug', bu chigitlik ulug'. Chigiti bor, mag'zi bor. Ha. Mana ular og'ir, og'irroq ekan. Chigiti bor, mag'zi bor deyshapti. 1800 so'm bu 1.5 ming. O'zi bo'choq ham ko'rsatdi. Ha, bo'choq ham bor. 1400 dan. Bu mana anaqa chig'anoqlari bilan. Ha, aytaylik bu birinchi tozalov bo'lsa, ikkinchi tozalov bo'lsa, nari uchinchi tozalov degandek sortiga qarab. Shunaqa. Yaxshi, yashang. Bir qopida nechi kilo? 50 kilo. 50 kilo, 60 kilo? 50 kilo. Ha, mana unga 48 kilo yozilgan ekan. Bu 48 kilo. Yozib qoplarga yozib qo'yish. Qanday sen to'p yozib qo'yilgan, o'sha bo'lmaydi. Ha, bo'ldi, yashanglar, rahmat. Qo'ylarimiz. Ha. Molga bu pishirib beradigan makkani sotasi bilan birga hali maydalab tashlangan. Xullas, buni qaynatib yem pishirsangiz bo'ladi. Qo'ygacha. Qo'yga shundan beriladi. 1 kilosi nechi pul? 2200 so'm 1 kilosi.
Makkasi kakalab sotasi ko'proq emas, teppa-teng tashlangan. Ha, shunday sotasi bilan tashib oldi. O'shanaqa ekan 2200 so'mdan mana sariq-sariq va mayda sariqlar ham ko'rinib turibdi. Sota qo'y bo'lsa shunday sotasi bilan yuradi. Ilgari qo'yga bilsalang, shunday butun sotasi bilan joyida qirqib, parra qilib qirqib bersa shunday sotasi bilan qo'shib yuborardi. Otamlar shunaqa boqishganda. Shunaqa gaplar xullas.